aziz va dunyoda tengi yo'q onajonim 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan farzandlaringiz nomidan sizga bag'ishlangan bizning barcha ezgu niyatli dil so'zlarimizni qabul etaysiz. Bilib bilmay qalb jawharingizga yetkazgan orzularingiz bor bo'lsa kechirishingizdan umidvor bo'lib qolamiz. Biz sizni har doim ko'nglimda bor niyatim xolis, orzu qilgan manzilim olis. Yuragimda yashaydi bir his, onam bilan hajga boraman. His qilsin chin baxtning ta'mini, unutsinlar dunyo g'amini. Botuvdirib yarim qalbini, onam bilan hajga boraman. Oq ro'mollar o'rab bo'yniga, yuzim bossin bahor qo'yniga. Shodlik tutib yarim ko'ngliga, onam bilan hajga boraman. Oq ro'mollar o'rab bo'yniga, yuzim bossin bahor qo'yniga. Shodlik tutib yarim ko'ngliga, onam bilan hajga boraman. Armonlarim tishlagan onam, bolam deb cho'g' ushlagan onam, otam bo'lib yashagan onam, onam bilan hajga boraman. Umidim bor porlaydi uchqun, nolimayman hayotim to'kin. Kun keladi men hali bir kun, onam bilan hajga boraman. Oq ro'mollar o'rab bo'yniga, yuzim bossin bahor qo'yniga. Shodlik tutib yarim ko'ngliga, onam bilan hajga boraman. Muqaddas ayomingiz jannatli onajonim doim omon bo'ling. Hayajon bor yuragimda, maqsadim bor, qadamim katta. Alloh nasib qilsa albatta, onajon siz bilan hajga boraman.